Assalomu alaykum. Ayollar qamoqxonasining bizdan berkitishayotgan 10 ta salbiy sirlari. Aksariyat insonlar qamoqxonadagi hayot tarzi haqida mavsumning hitiga aylangan Aranjeviga o'xshash seriallar orqali bilib olishadi. Biroq bizlarga namoyish etilayotgan barcha narsalarni haqiqat deb qabul qilmaslik lozim. Bugun sizlarning e'tiboringizga bizdan juda puxtalik bilan berkitishga urinishayotgan ayollar qamoqxonasidagi ayrim sirlarni aytib o'tamiz. Demak, boshladik. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Qamoqxonaga tushib qolishlikni ko'pchilik uchun o'ta salbiy holat deb aytish mumkin. Bolalikdan bizlarga o'zimizni to'g'ri tutishimiz lozimligini hamda qonun bilan o'ynashish kerak emasligini uqtirib borishadi. Qamoqqa olinishning o'zi dahshatli jarayon hisoblanadi. Ammo qamoq jazosini o'tashlik kelajakda yaxshi hayot qurish g'oyasini butkul buzib yuborishi mumkin. Agar jazo muddatingiz qisqa bo'lsa, u holda siz yana avvalgidek hayot tarziga kirishib ketish hamda ishga joylashishdagi oson sanalgan vazifalarni bajarishingiz ancha qiyinlashib ketadi. Agar o'zga insonlar sizni qamoqdan chiqqanligingizni bilib qolgudek bo'lishsa, ular sizdan o'zlarini olib qochishga harakat qilishadi va siz jamiyat quvg'iniga aylanib qolasiz. Uzoq muddatli jazoni o'tagan ko'plab insonlar ozodlikka chiqqach, qayta jinoyatga qo'l urishadi va yana qamoqxonaga qaytishadi. Albatta, buning ham o'ziga yarasha sabablari mavjud. Ularning eng muhimlaridan biri bu ozodlikdagi hayotning ancha qiyin ekanligidadir. Garchi u yerga o'z xohishi bilan qaytadigan insonlar topilishiga qaramay, biroq qamoqxonada shuningdek umrbod qamoq jazosini yoki undan ham battari o'limga mahkum etilganlarni ham ko'plab uchratish mumkin bo'ladi. Ana endi ko'plab mahbuslarni xavotirga soladigan jihatlar haqida suhbatlashsak. Qamoqxonada ko'z yorish jarayoni. Ko'z yorish jarayoni bu siz ham yoqimli holatga kirmaydi. Biroq qamoqxonadagi ko'z yorishlar ayol holatini bir necha barobar og'irlashtirib yuboradi. Ozodlikda ko'zi yoriyotgan ayollar o'z yaqinlariga suyanishlari mumkin bo'ladi, biroq qamoqdagi ayollar bundan mahrumdirlar. Qamoqdagi ayollarni hatto tug'ish jarayonida ham qo'llarini kishanlab qo'yishadi. Shaxsan men uchun bu narsa ancha g'alati tuyuldi. Negaki tug'ruq jarayonida ayol qochib ketishligul aqalli bir yengil harakat qilishga ham ancha qiynaladi. Amerika Qo'shma Shtatlarida bunday kishilardan foydalanish 30 ta shtatda ruxsat etilgan. Tug'ruqdan so'ng bolani yo onasining qarindoshlariga berishadi yoki bolalar uyiga topshirishadi. Biroq agarda bolaning onasi qisqa muddatli jazoni o'tayotgan bo'lib, yaqin orada ozodlikka chiqishi lozim bo'lsa, u holda bolani qamoqxonadagi maxsus muassasaga joylashtirishadi va shunda ona o'z bolasiga yaqinroq bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mazkur jarayon bir oydan 3 oygacha davom etishi mumkin. Ayolning yaqinlari bolani o'zlari bilan olib ketisha olmaydi va shundan so'ng go'dakni bolalar uyiga topshirib yuborishadi. Mazkur omil o'z navbatda bolaning kelajakka qattiq ta'sir ko'rsatadi. Bolalar uyida o'tkazilgan 15 oydan 22 oyga bo'lgan muddatdan so'ng onani onalik huquqidan butkul mahrum qilishadi hamda bolani biror bir oilaga berib yuborishadi. Qamoqqa tushirilgan aksariyat ayollarning jazo muddat uzunligini hisobga oladigan bo'lsak, ushbu omil bitta oilani parokanda qilib yuborishi hech gap emas. Hatto onaning yaqinlari bolani olib ketishgan taqdirda ham ular bu yerga tez-tez kela olmaydilar. Sababi ayollar qamoqxonasi erkaklarnikiga nisbatan kamroq bo'ladi hamda ancha olis joylarga quriladi. Shuning uchun ko'pchilikning bu yerga kelib ketishiga shunchaki moddiy holati yo'l qo'ymaydi. Aynan shuning uchun ayollar qamoqxonasida erkaklar qamoqxonasiga nisbatan tashrif buyuruvchilar soni ancha kam bo'ladi. Mahbus ayollar o'z yaqinlari va do'stlari bilan muloqot qilishlari huquqidan mahrum bo'lishadi va mazkur bo'shliqni ular qamoqxonadagi yangi kompaniya orttirish evaziga to'ldirishga majbur bo'lishadi. Ba'zida bu narsa hatto romantik aloqalarning vujudga kelishiga ham sabab bo'ladi. Barchamiz qamoqxonalarda o'ziga xos banda guruhlari mavjudligini yaxshi bilamiz. Biroq ular har doim ham irqqa oid prinsip yoki jazo muddatining qattiqligiga qarab shakllanavermaydilar. Hozirda ko'proq soxta oila deb ataladigan kichik guruhchalar shakllanmoqda.
Bunda mahbuslar ota, ona, aka-uka, opa-singil rollarni o'ynashadi. Albatta bunday oilalar haqiqiy oila o'rnini bosa olmaydi, biroq bu narsa mahbusga ancha zarur bo'lgan qo'llab-quvvatlash hamda muloqotni taqdim etadi. Mazkur fakt o'z navbatida insonlar ijtimoiy jonzotlar ekanligini yana bir karra isbotlab beradi. Modomiki biz mahbuslar o'rtasidagi romantik aloqalar haqida so'z ochgan ekanmiz, ularda bir-birlariga yaqinroq bo'lish uchun yetarli darajadagi vaqt hamda joy yo'qligini ham alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Bu yerda barchasi seriallarda namoyish etiladigandek emas-ku, ammo baribir ham sodir bo'lib turadi. Keling, qamoqxonadagi oilaviy munosabatlarni bir chetga surib qo'yib, mahbuslarning oddiy bir kuni qay tarzda o'tish haqida so'z yuritsak. Odatda uyqudan turish jarayoni tonggi soat 5 yoki 6 da sodir bo'ladi va barcha mahbuslar obdon tekshirib chiqiladi. Agar mahbus ayol qamoqxonaning oshxonasida ishlaydigan bo'lsa, unda ayol bundan ham ertaroq turishga majbur bo'ladi. Darvoqa ish haqida. Qamoqxonada har bir mahbus ayolning o'ziga yarasha vazifasi mavjud. Buni eshitib hayron qolishingiz mumkin. Biroq siz magazinlardan xarid qiladigan aksariyat mahsulotlar aynan mana shunday qamoqxonalarda ishlab chiqariladi. Ishlab chiqaruvchilar mana shunday ishchi kuchidan foydalangan holda bundan qanchalar manfaatdor bo'lishini faqat tasavvur qilish mumkin. Negaki ular oyiga o'rtacha $15 miqdorida maosh olishadi xolos. Shuningdek, mahbuslar tez-tez otlar bilan itlarni qo'lga o'rgatish bilan shug'ullanishadi. Bizning bugungi videomizdagi alohida vaziyat bu barcha mahbus ayollar bilan bir oyda bir marotaba sodir bo'ladigan voqeaga qaratiladi. Odatda har bir ayollar qamoqxonalarda bu haqida go'yo qayg'urishlari lozimdek, biroq barchasi biz o'ylaganimizdek bir tekisda emas. Gap shundaki, ko'plab mahbus ayollarga ba'zida hatto tagliklar ham yetmay qoladi. Buning asosiy sababi sifatida ularning cheklangan miqdori hamda yuqori narxni keltirishi mumkin. Agar ayollarning hayz davri bir oyda bir marta bo'lishini hisobga oladigan bo'lsak, unda mahbuslar qanday xo'rlanishlarini hamda insonlarga xos bo'lmagan qiyinchiliklarni boshlaridan o'tkazishga majbur bo'lishlarini faqatgina tasavvur qilish mumkin xolos. Biroq haqiqatni tan olgan holda shuni aytib o'tishimiz mumkinki, gigiyena bilan bog'liq muammo bu ayollar qamoqxonasida mavjud bo'lgan yagona muammo sanalmaydi. O'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, ayollar qamoqxonasi erkaklarnikiga nisbatan ancha achinarli holatda ekanligi oydinlashgan. Ba'zi bir qamoqxonalarda ayollarni bitta kameraga 3tadan joylashtirishlari mumkin. Ba'zi hollarda esa hatto 20 talik kameralarga ham joylashtirib qo'yishlari hech gap emas. Barchasi qamoqxonaning kim tomonidan moliyalashtirilishiga bog'liq. Davlat tomonidanmi yoki xususiy investorlar tomonidan? Inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanadigan ko'plab xayriya tashkilotlar bu yerdagi shart-sharoitlar yashashga yaroqli yoki yaroqsiz ekanligini bilish maqsadida qamoqxonalarga tashrif buyurishadi. Bu yerdagi antisanitariya holati qamoqxonalardagi asosiy muammolardan biriga aylangan. Qamoqxonadagi hayot tarzi bir maromda sokin kechishi hamda tartibni saqlab turish uchun qo'riqchilar kerak bo'ladi. Ayollar qamoqxonasida mahbuslar har xil narsalar uchun qo'riqchilarga tez-tez qo'shtirnoq ichida iltifot ko'rsatib turishadi. Aksariyat hollarda bu shunchaki do'stona muloqot bo'ladi, biroq ba'zi hollarda qo'riqchilar o'z mansablarini suiiste'mol qilib yuborishadi. Agar ular qoidalarga bo'ysunishmasa yoki ushbu qoidalarni qo'pol tarzda buzishsa, u holda qo'riqchilar mahbus ayollarni qattiq jazolashadi. So'nggi bir necha 10 yilliklar ichida ayollar qamoqxonasidagi mahbuslarning soni oz emas, ko'p emas, naqd 800% ga oshganligidan xabaringiz bormi? Ko'pchilik buni ayollarning so'nggi paytlarda ko'proq jinoyat sodir etayotganliklar bilan izohlashmoqda. Biroq aksariyat tashkilotlar ayollarga jazo qo'llash tendensiyalari yomon tarafga o'zgarganligini e'tirof etishmoqda. Ayniqsa qora tanli ayollarga nisbatan. Shunday mishmishlar yuribdiki, go'yo yirik korporatsiyalar yanada ko'proq bepul ish kuchiga ega bo'lish maqsadida qamoqxonalarga katta-katta sarmoya kiritishmoqda degan. Xuddi fitna nazariyasi kabi jaranglamoqda. Biroq bunda qandaydir mantiq yo'q deb o'ylaysizmi? Nima bo'lgan taqdirda ham qamoqxonalarda ayollarning soni ortib bormoqda. Biroq qo'shimcha qamoqxona qurishga hech kim shoshilmayapti. Shunday taxmin mavjudki, ayollarning qamoqqa tushishiga asosiy sabab bu turmush o'rtoqlarining giyohvand moddasi bilan oldi-sotdi ishlarini olib borgan degan. Va mazkur holatlarda ayollar go'yo ularning sherigi sifatida qamoqqa olinishmoqda. Qanchalar g'alati eshitilmasin, biroq
ayol mahbuslar erkak mahbuslarga nisbatan anchayin kamroq tajovuzkor bo'lishar ekan. Hatto u yerdagi shart-sharoitlar o'ta yomon darajada bo'lishiga qaramay. Qamoqxonalardagi eng katta muammolardan biri sifatida shubhasiz sog'liqni saqlash tizimini aytish mumkin. Bachadon, bo'yin saratoni o'limga olib keluvchi sabablarning ichida yaqqol yetakchi sanaladi. Homilador bo'lmagan ayollar o'z salomatligi haqida o'zlari qayg'urishlari kerak bo'ladi. Agar siz bundan norozi bo'lib yordam ko'rsatishlarini so'rasangiz, u holda sizni alohida shart-sharoitlarni xohlashlikda ayblashadi. Aksariyat hollarda qamoqxonadagi tibbiy xodimlar ayolning sog'lig'i bilan yuzaga kelgan muammosini o'rganmay turib, ularga dori yozib berishadi. Shuning uchun mahbus ayollar o'ziga tashxis qo'yish uchun mustaqil tarzda kitoblarni o'qishga majbur bo'lishadi. Agar biror bir mahbus ruhiy tomondan sog'lom bo'lmasa, u holda unga xuddi ruhiy kasal insonga qaragandek muomala qilishadi. Oqibatda yuqorida keltirilgan holatlar tufayli mahbus ancha qiyin vaziyatda qolib ketadi. Agar ayol qonunni buzsa, darhol qamoqxonaga yuborilishini endi aniq bilib oldik. Hech qaysi ayol ushbu joyni yaxshi sharoitlarga ega qoyilmaqom makon bo'lishini kutmaydi. Biroq u yerda ba'zida o'ta dahshatli narsalar ham sodir bo'lib turadi. Ko'plab insonlar soliqdan tushadigan pullar aslida qayoqqa ketishini hamda jinoyatchilarga o'zi qanday muomalada bo'lishini yaxshi bilishmaydi. Aksariyat odamlar jinoyatchilar uchun hech qanday boshpana yegulik berishni istashmaydi. Ayniqsa ulkan miqdordagi boshpanasiz kimsalarning borligini inobatga olgan holda har kim qamoqxona dahshatlariga qanday munosabatda bo'lishini o'zi hal qiladi. Nohaqliklarga shunchaki ko'z yumishlik yoki buni to'xtatishga urinib ko'rishlik to'g'risida faqat va faqat o'zi qaror qabul qiladi. Bizda hozircha shular edi. Matnni Dilshod Bedil janoboliylar o'qidi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.